Sağınıp durgandım, yaxşı geldin. Qani, ilohim, men tinchlik xotirjamlikni bersin. İlohim, qo'sha qaragin, rohating dadam bilan birga-birga ko'rib yuraylik, amin. Alloh akbar. Qizim, yaxshi yuribsanmi? Yangi uyga ko'nikib qolding bola. Yaxshi, oyijon. Yaxshi yuribman. Sekin-sekin o'rganamanda. Ha, albatta. Uyingdagilar, qudamlar, kuyovim hammalari yaxshi yurishibdimi? Bolam. Qiynalmayapsanmi? Nega qiynalaman? Shu uyda qilib yurgan ishlarim. Yaxshi, yurishibdi. Sizga salom aytvorishdi. Ha, salomat bo'lsin. Menga qara. Nega unda g'alatiroq bo'lib o'tiribsan, kayfiyating yo'q? Yo'q, oya. Sizga shunday tuyulgandir-da. Hammasi yaxshi. Unda yaxshi bo'libdi, bola. Kelganing juda yaxshi bo'ldi-da. Birgalashib choy ichamiz. Men choydan qaytay, oyijon. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim, oyijon. Faqat. Voy. Nima faqat? Tinchlikmi? Har doim bitta gap boshlaysan-da mujmal bo'lib o'tirasan. Meni yuragim siqmasa ayta qolgan. Menga qilgan zanjiringiz bor-ku, ajon. Ha? Nima bo'ldi? Yo'qotib qo'ydingmi? Yo'q, oyi, nega yo'qotaman? Shu zanjiringiz tillamidi, ajon. Bu nima degani, tillamidi? Albatta tilladi. Biz senga oddiy zanjir qilarmidik, qizim? Men ham ajonimga yetdim. Dadam bilan birga borib olganmiz dedim. Lekin ular borib tekshirtiring qizim. Bu oddiy zanjir deb aytdilar. Ey, bola, o'ylab gapiryapsanmi? Dildora, nimalar deyotganingni o'zing tushunyapsanmi? Nega tilla bo'lmas ekan? Tilla emas ekan, oddiy zanjir ekan. Esing joyidami? Tilla do'kondan bijuteriya sotib oladimi, bola? Menga qara, boshqa tillalaring bilan almashtiryapsan shekilli-yu, a? Nega dashtiraman oyijon? Shu dadam taqib qo'ygan zanjir. Biz kuyovingiz bilan oyijon borib tekshirtirdik. Xo'sh. Yo'q, tilla emas ekan, oddiy zanjir ekan. Nima? Hey, nimalar deyapsan? Nega oddiy zanjir bo'ladi? Ha, oyijon, hatto tamg'asi ham yo'q. Oddiy zanjir ekan oyijon. Bola. Dadangni o'zlari bilasan-ku fe'llarini. Yaxshilab tekshirtirib oldilar-ku o'sha kuni. Men ham shuni aytaman, oyijon. Qimmatbaho deb yurgan zanjirimiz oddiygina zanjir bo'lsa, oyijon. Bolam, 583 rubalik. Naqd 30 gramlik tilla zanjir. Qanaqasiga soxta bo'lsin. Bolam, men tushunolmayapman. Aytmay dedim. Aytmasam bo'lmas edi, oyijon. Nega aytmaysan? Aytib yaxshi qilding-da. Bilganim yaxshi bo'ldi-da. Buni aniqlash kerak. Yo'q. Bu yerda boshqa bir gap borga o'xshaydi, bolam. Mayli, oyijon, xafa bo'lmang. Tilla bo'lmasa bo'lmas. Faqat qaynanamni oldida noqulay bo'ldi, oyijon. Sekinroq aytasam, bolam. Nega xafa bo'lmas ekanman? Qaynanangni oldida juda noqulay ahvolga qoldik-ku. Men ham g'alati ahvolga tushib qoldim, bolam. Sharmanda. Assalomu alaykum, ajon. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? O'zing yaxshi bo'ldingmi? Ha, rahmat, Allohga shukr. Tinchlikmi, ajon? Tinchlik, bola. Boya qo'ng'iroq qilganimda ham kayfiyatingiz yo'q. Tinchlik emasga o'xshayapti. O'zim ham bilmayman, tinchlikmi, tinchlikmi. Ovqatingni yeb bo'ldi. Nima bo'ldi o'zi? Keling, gaplashamiz. Kiyo, ovqatim ham pishib yedim.
Ha oycan, tinchlik deganizni hech tinchlikka o'xshamayapti-ku. Nega bezovta ko'rasiz? Keling o'tiring bunda. Qo'ma qurlanma, tinchlik bo'lam. Oycan, o'tiring, ovqatni keyin suzamiz. Ovqatni ham qanaqa qilib qilganimni ham bilmayman bo'lam. Nima gap o'z oycan? Dadam yaxshimlar ish qilib, o'zlari qanaqalar? Dadam yaxshilar, xavotirlanma, ishdalar. Faqat bir xonak ish bo'ldi-da. Ko'nglim o'shanga qarab olam. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Odamni bezovta qilmasdan bundoq ayting endi. Singlingga qilgan tilla zanjirimiz bor edi-ku. Nima qildi? O'g'irlatib qo'yibdimi? Yo'q. O'g'irlatgani yo'q, nega o'g'irlatadi? O'shani tekshirtirishgan ekan, soxta ekanmish bola. Ye, qanaqasiga soxta bo'ladi? Shuncha pulning narsa-ya? Tekshirtirmaganmi deylar? Dadam bilan birga borgandinglar-ku, oyjo? Tekshirtirganmiz. Nega tekshirtirmas ekanmiz? Dadangni bilasan-ku, qo'yarmidilar? Juda ehtiyotkor odam. Bunday bo'lsa, qanaqasiga bunday bo'ladi? Yo, kimdir almashtirib qo'ymaganmikan, oyi? Voy. Nimalar deyapsan? Kim almashtirishi mumkin bola? Kim bo'lardi? Kiyovingizmi? Qaynanasimi? Bilmadim. Yo'q. Bola. Qudalarimiz unday odamlardan emas. Gumon iymondan ayirat deyishadi. Qo'limiz bilan ushlayolmadik, ko'zimiz bilan ko'rmadik. Qudalarimiz to'g'risida bunday shubhalarga bormaylik, uyat bo'ladi, jonim bolam. Oyjon, o'g'ri tashqaridan kelmaydi-ku. O'sha uydagilardan birortasi qilgan bu ishni. Balki kiyovingizga pul kerak bo'lib qolgan bo'lsa, olib borib almashtirib kelgandir. Nimalar deyapsan? Kiyovim bunday tuban ishlarga qo'l urmaydi. Xayolingga ham keltirma, bo'lishi mumkin emas, bola. Ha, soddagina oyjonim, ha. Hammani ham o'zingizga deb o'ylaysiz-da. Odamni bir tomosida yashamaguncha qayerdan bilasiz? Bo'ldi qil. Ko'p ham donishmandlik qilavermagin. O'sha zanjirni endi tilla zanjirga almashtirib berishimiz kerak, boshqa ilojimiz ham yo'q, o'g'lim. Oyi. Nima oyi? Nima deb o'ylaganding? Qudalarning oldida uyatli bo'ldik. Bugunoq singlinikka borib, o'sha zanjirni olib kelasan. Qarz qavola qilib bo'lsa ham, bor butimizni sotib bo'lsa ham, tilla zanjirga almashtirib beramiz, bolam. Axir qudalarimiz aytishmaydimi? Otasi qiziga soxta zanjir qildi deb. Xo'p, mayli biror yo'lini qilarmiz. Dildora, bola, yoningda hech kim yo'qmi? Yo'q, oyijon. Nega so'rayapsiz, oyijon? Anu zanjirini yo'q, bu yoqqa yechib qo'ymaganmiding? Mabodo shoshib turganingda biron joyga qo'yib qo'ymaganmiding demoqchi edim-da, bola. Yo'q, hamisha bo'ynimda turardi. Faqat kechqurunlari yechib qo'yardim, lekin doim ertalab taqib olardim, oyijon. Nega so'rayapsiz, oyijon? Shunchaki o'zim shubha ichimni kemirib, voy. Kimdir keldi shekilli. Men eshikka qaray bolam. Bo'pti bolam. Xo'p, uydagilarga salom. Xo'p. Nahotki kiyovim qilgan bo'lsa. Yo'q. Yo'q. Kiyovim qilishi mumkin emas. Ammo tilla zanjirni soxtasiga almashtirib qo'yilgani bor gap. Kim? Qachon? Qachon qildi bu ishni? Tuba. O'ylanib o'yimga yeta olmayapman. Yaxshi o'tiribsizmi, Nafosatxon? Ovora bo'lmang. Yo'q, mayli. Ovorasi bor ekanmi? Opa. Kecha qaynis, kenemga pul kerak ekan. Akam bilmasinlar deb qoldilar. Tinchlikmi, opa?
Çaydan için. Olsun can. Etsem dilim, etmesem dilim küyedi. Tün o günü Dildora giyendi. Dildora'nı uyuttun mı iş kılıp? Ya kaynası buranı mı deyipti mi? Ay yok, oylası tınç kudaya şükür. Kudalarım hem cüde yakşı insanlar. Ne ben ki bunda? Sağlığı yakşı mı? Bura tabuk açıptı mı yok ki? Sağlığıyım yakşı. Fakat... Ne pasatkan? Dildora'nı tuyda... Dadası boynuna kalengini tıla zancır takıp uygandılar. Kurgan disku. Ha. Uşa tıla zancır soğdu ikenmiş. Aha. Ha. İş olmazsan bağırıp teşirtirip geldik. Lekin aynen huddu uşa tıla zancırını uazı bir kıl. Ajret olmuyorsunuz. Fakat tamğası yok halos. Şuna kasiyen bularken mi? Ha, bunda o karab tekşirtirip omapsalar da, opa. Ha, tekşirtirip, kurup alış gerekiydi. Ha, uzbeyni soddası bu meketinler ha. Hazır nime kup, fırıbgar kup. O şeylerden brontası ki yolu kansalar da. Vay, olsun can. Kanakangi fırıbgar. Huttu işe zargarlık dükkanı ge bardik. Uzun sotvagen dükkanı ge. Borib aytdik voqealarni. Ular ham hayron bo'lishdi. Bizda bunday voqealar hali shu paytgacha bo'lmagan deb xafa bo'lishdi. Lekin juda boshim yarang. Kalavani uchun hech topa olmayapman. Hali mullakaysiga ham aytganim yo'q yoki aytsammikan? Voy, yo'q. Sen xoraytda ko'rmang. Aytganingiz bilan biror narsa o'zgararmi, do'pi? Qaytanga qon bosimlari oshgani qoladi. Aytmay juda to'g'ri qilgansiz. Aytsam balki qarz ko'tarmasmidik? Ba, opa. O'ylab gapiryapsizmi? Yangi qudalar nima deb o'ylashadi? Sharmanda bo'lmoqchimisiz? Uning ustiga koshki mullakami fe'lini bilmasangiz, opa. Aytmang, zinhor aytmang. Yana qudalarni oldida uyatli bo'lib qolmaylik deb o'yladim-da. Bilmayman. Hayronman. Qanday bo'lishi mumkin? Kim qilgan bo'lishi mumkin? Lekin kim qilgan bo'lsa ham Xudoga soldim. Xudo bersin jazosini. Opa. Uydagilardan birontasi almashtirib qo'ygandir-da? Yo'g'i. Nimalar deyapsiz? Qudalarim unaqangi insonlar emas. Yomon shubhalarga bormaylik. Gumon qilmaylik. Qayni singlisi bor axir, qaynilari bor. Qayni singlisi mi, qaynilardan birontasi mi? Yoshligiga borib kim biladi bir ish ko'rsatib qo'ygan bo'lsa? Ay yo'q. Unday demang, Nafosatxon. Qizim qulog'iga borib yetmasin. Hali o'sha uyga ko'nikmasdan turib, uydagilardan ko'yni qolmasin. Nima bo'lganda ham, shunaqasi ham bo'larkanda. Lekin kim, qachon, qayerda almashtirdi, a? Yana aynan meni hayron qoldirgan narsa bilasizmi? Aynan o'sha tillani o'zini qayerdan topib keldi-ya? Tovba. Endi nima aylan shamollab qoptimi? Ha, doktorga chiqdinglarmi? Ha, bo'pti. Ko'chaga ham keldilar, bo'pti. Keyin gaplashamiz. Salom degan xudo xolamga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelibsizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi o'tiribman. Nega bir o'zingsan? Kelining qani? Keliningiz uyga ketdi. Nega tinchlikmi? Ha, tinchlik. Qudangiz yiqilib tushibdi. Qudam yiqilib tushibdi. Qayerdan yiqilibdi? Erkak qudami? Ayo'q, ayol quda. Ha, jiddiyroq yiqilgan shekilli, akasi yig'lab qo'ng'iroq qildi. Qarasam, keliningiz ham ahvoli yomon, yig'layapti. Borib kela qoling, uyga jo'natib yubordim. Yaxshi qilsan onasi. Ota-onaga bola-chaqa shunaqa kunda yaramasa qachon yaraydi?
Borsun, karasın onası ge. Her yuttum her. Alo. Kerimcan? Ne mi? Vay. Kayırdı. Kaçan? Vay, ne mi bu onda? E? Kerimcan? Kayısı ben ise de. Ne mi yap? Ha, hop hop hop. Boldu, boptu hop. E onası ne mi yap, dinçliyim ozu? Kerimcan. Dedesi. Ne mi Kerimcan? Ne mi yaptı Kerimcan ki? Kapır sen çi? Nergizan maşını vurup getirdi de. Neye uğradı? Kayırdı, kaçan? Ay. Kasalhana deyken mi? Kaysi kasalhana de? Birinci kasalhana deyken. Allah. Ama birinci şahar kasalhanası da. Bu durumda men kettim yani. Havar var için. Benim bir gebe olarak kasım sikiyim. Paz yine koyulup durayım. Üstüm bir bronuma elip çıkayım hop. Hazır çıkayım. Bu da patiz mi? Bu da hop. Tutamın. Yaxşı mısın? Ahvalin yaxşı mı? Yaxşı, yaxşı. Tam alıştı. Nərgiz, qalay. Siz şimdiden hem balanın atası mısınız? Şunu da... Ne dediğiniz? Balaga atasının kanı doğru gelmedi. Vay! Vaktini otkazmayalım ki. Neye doğru gelmedi? Neye doğru gelmedi? Buluşu mümkün mü? Yaşlar da içeriyle. Balasını kapkırıyla. Yürüyün, balacan. Vakti otkazmayalım. Yürüyün, bırak alayım. Yürüyün. Neye doğru gelmedi? Neye doğru doktor? Siz? Ha, kelin. Uzun musunuz? Başım elim. Kelin, az gidin. Ot kız. Otur az mı az gidin? Ben gülüyorum. Ben gülüyorum. Ben gülüyorum. Hala nasıl yaş böyle? Uzun mu yani? Onani ham qoni to'g'ri kelmadi qizaloqqa.
bolani asrab olganmisizlar? Bolani asrab olgan bo'lsanglar shuni avvalroq ayting. Bolay dadası. Barakalla. Dadası. Labbe, nima deysan? Karimjonlarning ishi nima bo'ldi? Qaysi birini aytyapsan? Ha, choydan iching. Surishtiruv ishlarini aytyapman-da. Bolani almashib qolishi. Hech bir o'ylab aqlimga sig'dira olmayapman-da. Ha. Uni aytyapsanmi? Ha, bu oxirga yetibdi. Aniqlashibdi. Shu ovsining tug'adigan vaqtda tug'ruqxonada odam ko'payib ketgan emish. Qara. Men odam ko'payib ketgan taqdirda ham bunday bo'lishi mumkin emas-ku. Axir bola bir buyummidiki almashib qolsa? Ha, endi nima deysan? Shunaqasi ham bo'lar ekanda. E'tiborsizlik. Mas'uliyatsizlik mana nimalarga olib kelishini ko'rding. Eng asosiysi, bola soppa-soq-ku. Bu yog'dirga bo'lar. Shunday deysiz u. Lekin endi bu yog'i nima bo'ladi? Bu juda xunuk voqea-ku, a? Nahotki bola shu paytgacha almashib qolganini hech kim bilmasa, u kes Karimjonga ham nafosatga ham juda qiyin bo'ldi-da. Yessiz. Tövbe. İlahi amin. Tinchlik xotirjam etib bersin. Xonadonlarimizda faqat to'ylar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsiz, Nafosatxon. Xush vaqt bo'ling, opa. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Uydagilar, Karimjon, bolalar. Hammasi yaxshimi? Yaxshi, rahmat opa. Xudoga shukr. Siz o'tirib turing, men choy olib kelaman. Yo'q, opa. Choyim tayyor. Shart emas, opa. O'tiring. Voy, choy ichib gaplashib o'tiramiz-da. Choy kerak emas, opa. Ovora bo'lmang hech narsaga. Voy, Nafosatxonay. Nargizaxon yaxshimi? Yaxshi. Mahmudjon ko'rgani bo'lsa, chopqillab o'ynab yuribdi. Ko'rinishlari ham yaxshi dedi. Biram xursand bo'ldim. Ko'rmagandek bo'lib ketsin. Ortda qolgani rost bo'lsin, ilohim. Qanday ortda qoladi, opa? Hayotimiz ag'dar to'ntar bo'lib yotibdi-ku. Nima qilishni ham bilmay qoldim. O'z bolam deb yurganim begona bo'lsa-ya. Unday demay. Unday gaplarni gapirmay. Nega begona bo'lar ekan? O'zingiz katta qildingiz, mehr berdingiz. Shuncha yoshga kiritib katta qilib qo'yish o'zi bo'ladimi? Nafosatxon? O'z bolam. O'z tuqqan bolam birovlarni qo'lida bo'lsa. Bu yoqda Nargizaga ham o'rganib qolganmiz. Qancha mehrim tushgan Nargizaga. Kechalari uyqum qochib ketyapti shularni o'ylab. Qayningizga qizimni qaytarib olib kelib bering o'zimga desam, unamayaptilar. Bo'ldi. Hammasi qanday bo'lsa, o'z o'rnida qoladi deb turib olganlar. Nargizaga hammamiz mehrimiz tushib qolgan. Bu yog'i nima bo'ladi, hayronman. To'g'ri aytibdilar, Karimjon. O'rgangan uyi. Endi ikkita qalbni yaralash ham yaxshi emas. Keyin ikkala bolalarning ham ruhiyatiga qattiq ta'sir qiladi. Shuning uchun taqdirga tan berasiz endi. Boshqa iloji yo'q. Bordi keldi qilib bir-birlaringiz bilan qarindoshdek bo'lib yashaysizlar. Peshonada endi. Nima qilamiz endi? Peshona bu. Opa. Peshonamga o'zim sababchi bo'ldim, opa.
peşonamga peşonam qursin hamma ayb o'zimda. Nafosatxon, sizda hech qanday ayb yo'q. Bu shunchaki achiq tasodif xolos. Ko'rgilikda nima deysiz? Taqdirdan qochib qutilarmi deysiz? Dardim ichimda. İçim yanıyordu opa, derdim içimden. Ne makul işte bilmiyemem. Çıdol miyemem? Başka çıdol miyemem opa? Min geçirin. Geçirin opa, geçirin. Sıkıl vurmayın, sizi düşünmedim. Ne mi ayıp iş kıldıyız ki, minden geçirim soruyu yapsız. Dildoranı tu ikizleri. Siz de bosa kaynayız bilen tabriklaşka ki geldik. Kulu basın ki toyana berişke. Şunda siz kursayan bulup Dildoranın sarpalarını kursat kendiyiz. Sarpalarını havas bilen tamoşa kıl yapmanı buradan iki şey kalın kalın tıllı zancır ki gözüm düştü. Kurdum o yandım. Ham havasım geldi. Ham hasat mı? Şeytan yoldan urdu mu? Bilmedim. Opa. İçimge ilan urmaladı. Hoş. Kim ne buldu? Keyin qanday qilib bo'lsa ham shu zanjirga eng chiqish fikri tug'ildi. Keyin bozorga tushdim. Xuddi shunga o'xshash tillaga o'xshash soxta zanjirni qidirdim. Ancha qidirdim. Anca kıdırdım, halavatım yokaldı. Topma günce koymadım. Ahire toptum opa. Keyin vasvasaga uçurup toya nefesi kolay payı topup zincirini soktasiga almıştırıp koydum opa. Axir Dildorani o'z qizingizdek ko'rardingiz-ku, Nafosat. Nega bunday ishlarga qo'l urdingiz, a? Opa. Shayton yo'ldan urdi, opa. O'zim ham bilmay qoldim. Bu dunyoda hech narsa javobsiz qolmas ekan. Qilmish qidirmish deb bejizga aytishmagan ekan. Tuqqan bolamni ham almashib qolganini qarang, opa. Aldagan, aldagan kuni kelib o'zi ham aldanar ekan. Oyog'im ishlab aldab zanjirni almashtirganim uchun bolamni ham almashib qolganman opa. Xudo jazoyimni berdi. Meni kechiring opa. Zor okuduğum hep geçirse. Bana uşu zenciri. Opa. Can opa. Bana. Geçirseniz böyle opa. Beni geçireyim. Can opa.